yukarıda yetiştin, şehir iki kısımdan ibaret. Yani eski şehir kısmı bu işe kadimi, milli üslupta kurulgan milli Qo'qon. İkincisi bu kolonial vakti. Kolonial vakti 1868 yıldan beri başlanadı. Aytilishicha mana şu Qo'qonga umuman kolonial yurishining sababi bu Amerikaning janubi bilan shimolidagi urush sabab bo'lgan. Bu urush oqibatida shimoldan paxta Yevropaga kelmay qolgan. Demek Fransuzlar bilan nemislar asosan paxtani Xitoy nimadan Amerikadan olgan. Fransuzlar bilan nemislarni ta'siri Rus armiyasiga juda katta bo'lgan. Shular orqali bular yangi paxta joylarini o'xtarishga kirishgan. Shuning orqasidan 1860 yillarda Qo'qonga kirib kelingan. Vodiyda Qo'qon birinchi paxtani yetishtirgan joy bo'lgan. Bular kelib ko'rishganda bu yerdagi odamlarning ishchanligi, yerda unumdorligini ko'rib, biz shu ularning tili bilan Zolotoy dnoga keldik degan. Keyin mana shu Qo'qon shahri vodiyning markazi hisoblanadi. Demek Namangan shahrigacha 130 km, Farg'ona shahrigacha 115 km, Osh'gacha 180 km. Bu mana shu vodiyning markazi hisoblanadi. Shuning uchun ham mana shu Qo'qonni bir qismini bular bütün buzib tashab yangidan shahar qurishgan, o'zlarini nomlagan kichkina Parij deb. Ya'ni hamma narsa bo'lgan edi. Restoranlar, gostinitsalar, birinchi o'sha mana shu qimmatli qog'ozlar birjasi, infrastrukturani hammani, temir yo'l hamma nima olib kelingan. Bitta biz seriozli nadolga qoldik. Qani biz endi umrimiz oxirigacha o'sha yerda yashaymiz degan narsa bilan kelingan. Albatta endi mana shu qismlari hozir biz o'tayotgan qismimiz, demak, bu o'sha shahar ikki qismga bo'linadi dedik. Mana shu kolonialli qismini bir qismi hisoblanadi. O'ng tomonimiz o'sha eski shahar qismi qoladi. Chap tomonimiz o'sha yangi shahar qismiga kiradi. Shaharda yer osti suvlari yaqin bo'lganligi uchun asosan chinor daraxti bilan klyon daraxti ekilgan. Bu o'sha suvlarni o'zidan tortib olish uchun. Bu joyda hunarmandchilikda qadimda 300 turgacha 300 turdan ortiq hunarmandchilik bor deb hisoblanadi shahar o'zida. Shaharda bir eng hali xususiyatli tomonlari 60dan ortiq shaharning nomi bilan bog'liq nomlar bor. Ya'ni bu Qo'qon arava, demak bu Qo'qon patir, Qo'qon osh, Qo'qon halva, Qo'qon darvoza, mana shunaqa nomlar bilan 60dan ortiq nomi bor hisoblanadi. Mana shu Qo'qonni odamlarini o'zini hokim bobo tarixni yaxshi bilishni istab chiqarishdagi o'zlarini shota-bobolaridan o'zi yashayotgan, o'zi hokimlik qilayotgan joyni yaxshi bilishni texnikumi deyiladi. Bundan juda xursandmiz. Binosi, bu ikkinchi korpus binosi hisoblanadi. Bilasizlar, o'sha nima paytida, SSR paytida bu avtodorosh texnikumi demak, yagona bo'lgan neft kolleji bilan avtodorosh kolleji o'rta maxsus ta'limda yagona bo'lgan. O'sha Qoraqalpog'dan tortib to boshqa viloyatlargacha shekil kelib o'qib ketishgan. Neftchilar ham o'zi neftchilarni vatani ham Qo'qon deyiladi. Birinchi neft bu Chimyondan chiqqan, Farg'ona viloyatidan. Neftchilar mana shu Qo'qonlik neftchilar shuni geolog razvedka bilan topishgan. Shu birinchi o'sha chiqib kelishda ham. Bitta o'shanchuna hozirgacha o'sha geofizikani va OBR va nefti qazuvchi topuvchilarni o'sha nima tashkilotlar hozirgacha saqlanib qolgan. Bizda eski shahar qismi Qo'qon soy bilan Oqtepa soyini o'rtasi hisoblanadi. Qo'qonda eng yaxshi tomoni 6 soy bor. 2 katta yirik soylar hisoblanadi. Qo'qonda o'zi 2 sanitari bor deyiladi. Bitta sanitar bu shamol, ikkinchi sanitar bu soylari. Mana shu bizda chap tomonimizda o'rda kelyapti. Mana o'sha festival, Qo'qon festivali o'tkaziladigan markaz deb hisoblangan shu o'rdani. Bu Xudoyorxonda oxirgi rezidensiyasi hisoblanadi. O'zi Qo'qonda o'rda, ya'ni Qo'qon xonlarining rezidensiyasi taxminan 6 8 sanaladi.
har xil periodlarda bular buzib yangidan qurib borilgan. Mana shunisi oxirgisi hisoblanadi. Buni to'rdan bir qismi bizgacha saqlanib qolgan, qolgan qismlari mana shu kanalial vaqtida keyin buzib tashlangan. Buni saqlanib qolishiga ham bitta sabab bitta tuz ombori bo'lgan deyiladi. Tuz ombori bo'lganligi uchun kerak bo'lganligi uchun shu yerda saqlanib qolgan. Birinchi vaqtda o'qdori bilan tuz eng yuqori darajada turgan. 24-yilda Qo'qon muxtoriyati tuziladi. Qo'qon muxtoriyati bostirilgandan keyin O'zbekistonga Kalinin keladi. Kalinin Qo'qonga keladi. Qo'qonga kelib, bitta o'rganadi, odamlari bilan gaplashadi, odamlari o'zini fikriga ega, qat'iyatliligini ko'rib, bitta Kalinin bilasizlar, madaniyat ilm fanni vakili bo'lgan. Bu kishi ilm fan namoyandalar bilan gaplashganda Amr Marxon paytidan saqlanib qolgan shoir shoiralarni uyushmasini ko'radi. O'sha Amr Marxonni o'rganib. Birinchi bo'lib jurnalistlar uyushmasi Qo'qonda tuzilgan. 1924-yil iyunda o'sha Kalinin bunga rozilik beradi. O'zbekistonda tuziladi. Undan keyin SSRdagi jurnalistlar uyushmasi 1924-yilda noyabrda tuziladi. Prototip o'sha Amr Marxon paytidagi shoir ulamolarni shu uyushmasidan olingan. Chunki Amr Marxon juda ziyoli, juda xalqparvar, o'zini mana shu xalqni xalqchil shoh deb bilgan. Hattoki mana Dahmay Shahonga borganda ko'rasizlar, men o'lganimda ham hali hech nima xizmat qila olmadim. Mani qabrimi, mayitimi oyomlarda oyog'ini ostiga qo'yinglar deb o'zlari qilgan dahmani zinasiga qo'ydirishgan. Mana hozir borganda ko'rasizlar, o'sha Amr Marxonni ustilaridan o'tiladi. Men shunga odamlarga xizmat qilay o'limdan keyin. Bu kishi paytida juda ko'p masjidlar qurilgan, juda ko'p madrasalar qurilgan, juda ko'p demak yo'llar qilingan va eng asosiysi Nodira begim bilan bu kishi mana shu butun shoir shoirlar to'planishgan Qo'qonda o'sha paytda 300 dan ortiq shoir shoira to'plangan. O'ng tomonimizda o'sha stadion Qo'qon 19-12-niki. Bu Qo'qon universiteti birinchi xususiy universitet bu bo'ladi. Birinchi Qo'qon universitetini xususiy universitet bizda ochildi. Bizning ikkala tomonimizda mana hozir biz boradigan mana shu gostinitsa, ikkita gostinitsa bular hammasi ikki har ikkalasi ham festivalga qurilgan. Biz bu yerda mana shu Qo'qonda arxitekturasini zamonaviy qurilish materiallarini ko'rsatishga harakat qilingan. Qo'qonda o'zi asli rangi bu travertin rangi deyiladi. Svetli bejevi hisoblanadi. Rahmat. Rahmat. Sizga rahmat.